Assalomu alaykum. Kuzatayotganingiz TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Nafosat Rustamova. Qoraqalpog'iston Respublikasi poytaxti Nukus shahridagi Motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yish marosimi o'tkazildi. Mavzu haqida batafsil ushbu lavhamizda. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni hamda O'zbekiston qurolli kuchlari tashkil etilganligining shonli 30 yilligi bayrami munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi poytaxti Nukus shahrida joylashgan Motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yilib, ehtirom namunasi ko'rsatildi. Tadbirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i kengesi hamda Vazirlar kengeshi rahbariyati, Mudofa, Ichki ishlar Favqulodda vaziyatlar vazirliklari, Milliy gvardiya, Davlat xavfsizlik xizmati, prokuratura, chegara qo'shinlari, Davlat boshqona va soliq qo'mitalarining hududiy bo'linmalari, keng jamoatchilik, mehnat jamoalari, qurolli kuchlar faxriylari va yoshlar ishtirok etdi. Nukus garnizoni harbiy orkestri ijrosida O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat madhiyalari yangradi. Tadbir so'ngida Nukus garnizonida joylashgan qurolli kuchlarning kuch tuzilmalari tantanali saf bilan o'tishdi. Xalqimiz uchun qadrli va ulug' bayramlarda Motamsaro ona haykali poyiga tantanali gul qo'yish marosimi Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida ham yuqori saviyada tashkil etildi. Vatanni himoya qilish barcha uchun muqaddas burch hisoblanadi. Bu burchni ado etishda yurtimizning himoyachilari bo'lgan milliy armiyamiz va barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlari tomonidan xalqimizning tinch va osoyishta hayotini ta'minlashda olib borayotgan xizmatini munosib baholash hamda ularga zarur shart-sharoit yaratish masalalari ham davlatimiz siyosatining muhim yo'nalishlaridan hisoblanadi. So'nggi yillar davomida milliy armiyamiz tizimida amalga oshirilgan islohotlar o'zining samarasini berdi. Inson qadri uchun tamoyili markaziy o'ringa qo'yilayotgani barchamizga ma'lum. Beruniy tumanida 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan katta bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Beruniy tuman hokimligi, mudofa bo'limi, prokuratura, ichki ishlar bo'limi, favqulodda vaziyatlar bo'limi, milliy gvardiya, nuroniylar va yoshlar ishtirokida Motamsaro ona haykali va Afg'on jangchisi rasmiy haykali poyiga gulchambar qo'yib hurmat bajo keltirildi. Bayram munosabati bilan tuman hokimi bir guruh faollarga tuman hokimligi va sektor rahbarlari tomonidan bayram sovg'alari topshirildi. Tuman madaniyat bo'limining konsert dasturi va bir piyola choy ustida harbiy xizmatchilar, nuroniylar bugungi bayramni nishonlab, dorulomon va tinchlik kunlariga shukronalik bildirdi. Vatan himoyasiga otlangan har bir er yigit yurt tinchligini asrash, kerak bo'lsa jonini berish, sodiq xizmat etishga qasamyod qiladi. Vatanparvarlik hissi kishi qalbining cho'g'i, chirog'i bo'lmog'i darkor. Yoshlar qalbida bunday taft haroratni paydo qilish juda muhim. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Urganch tumani o'quv sport texnika klubida sporting o'q otish turi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti O'zbekiston fuqarolarining mustaqil ommaviy himoya, sport texnik va vatanparvarlik jamoat tashkilotidir. Tashkilotning asosiy maqsadi O'zbekiston Respublikasining davlat xavfsizligini, uning qurolli kuchlari, mudofaa qudratini mustahkamlashga ko'maklashish, keng xalq ommasini, xususan yoshlarni mehnatga va vatanni himoya qilishga tayyorlashdir. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Urganch tumani o'quv sport texnika klubida vatanparvar tashkiloti tomonidan o'q otish sport turi bo'yicha vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan musobaqa yuqori saviyada tashkil etildi. Bugun O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Urganch tumani sport texnika klubida vatanparvar tashkiloti tomonidan o'q otish sporti bo'yicha vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan musobaqa bo'lib o'tyapti. Hozir bu musobaqa davom etmoqda. Bu musobaqada barcha tumanlarimiz vatanparvar tashkilotining barcha tuman bo'limlaridan sportchilar qatnashmoqdalar. Musobaqa yuqori saviyada tashkil qilingan va sportchilar yaxshi tayyorgarlik ko'rishganligi ma'lum bo'lyapti. Hozir shu musobaqa davom etmoqda. Bugun bu musobaqada g'olib bo'lgan o'quvchilarimiz viloyat terma jamoasiga qabul qilingan holda ular respublika musobaqalariga va undan keyin albatta u yoqda yaxshi natijaga erishganlari yana boshqa musobaqalarda ham ishtirok etish huquqiga ega bo'ladilar.
Respublika chempionlarimiz bor, barcha jahon chempionatlarida qatnashib turgan sportchilarimiz bor. Bu sportchilarimiz ammo aktiv qatnashib kelishmoqda. Bu o'qish sporti bilan shug'ullanuvchi o'quvchilarimiz ammo shu yerda shug'ullanib yurtdilar va kelajakda bu o'quvchilarimizga omad tilaymiz. Musobaqada Vatanparvar tashkilotining barcha tuman bo'limlaridan sportchilar qatnashdilar. Musobaqada g'olib bo'lganlar viloyat terma jamoasiga qabul qilindi va respublika musobaqalarida ishtirok etish huquqiga ega bo'ldilar. Pnevmatik qurol nokat sporti bo'yicha 2 yildan beri shug'ullanib kelmoqdaman. Respublika bosqichida faol qatnashib, viloyat bosqichida faqat birinchi o'rinni egallamoqdaman. Bugun 14 yanvar Vatan himoyachi kuniga bag'ishlangan musobaqada faxrli birinchi o'rinni egalladim. Endi respublika bosqichiga yo'llanma qo'lga kiritdim. Keyin respublika bosqichida birinchi o'rinni egallash niyatim bor. Xalq bilan muloqot qilish, ularning muammolarini o'rganish, aholini qiynab kelayotgan masalalarga yechim topishda sayyor qabullarning ahamiyati katta. Beruniy tumani, Saroyko'l, Guliston, Xorazm, Obihayot mahalla fuqarolar yig'inlarida sayyor qabullar o'tkazildi. Aholi murojaatlari bilan ishlash fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarga huquqiy yechim topishda sayyor qabullarning ahamiyati katta. Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi raisi tomonidan tasdiqlangan 2022 yilning 1-choragiga mo'ljallangan ish rejaga asosan 2022 yil 15 yanvar kuni jinoyat ishlari bo'yicha Beruniy tuman sudi raisi Rano Kamalova, fuqarolik ishlari bo'yicha Beruniy tuman sudi raisi Joldas Kaulimjayev va iqtisodiy ishlar bo'yicha Beruniy tuman sudi raisi Rustam Qurbonbayevlar tomonidan Beruniy tumanidagi Saroyko'l, Guliston, Xorazm, Obihayot mahalla fuqarolar yig'inida fuqarolar bilan sayyor qabullar o'tkazildi. Mazkur sayyor qabullarda fuqarolarni ko'p vaqtlardan beri qiynab kelayotgan va o'z yechimini topa olmayotgan, ularning oilaviy va shaxsiy muammolari yuzasidan qonun doirasida huquqiy yordam berish yoki ularga tushuntirishlar berish kabi ishlar amalga oshirildi. Bizlarga to'g'ri maslahat berib ketdi. Shu kelgan munosabat mahallamizga barina katta rahmat. Muxtasar aytganda, bugun hech bir murojaat shunchaki qog'ozlarda qolib ketmayapti. O'tkazilayotgan sayyor qabullar muammolarni aniqlash, joyida hal qilish, ularni bartaraf etish maqsadlariga qaratilganligi bilan ham ahamiyatlidir. Bugun Beruniy tumanida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi va Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi rahbariyati tomonidan tasdiqlangan ish rejaga asosan 4 mahallada fuqarolar bilan sayyor qabullar o'tkazdik. Bu sayyor qabullarni o'tkazishdan asosiy maqsad fuqarolarning shu kungacha hal bo'lmayotgan muammolarini hal qilishga yordam berish, ularga tushuntirishlar olib borishdan iborat. Mana shu sayyor qabullarni o'tkazish jarayonida fuqarolar bilan birgalikda ularning huquqiy ongini, huquqiy madaniyatini oshirish borasida tushuntirishlar ham olib borildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Tulpar Transservis mas'uliyat cheklangan jamiyatiga qarashli taksi xizmati aholiga sifatli yo'nalishsiz taksi xizmatini ko'rsatib kelmoqda. Bugungi kunda ko'plab yoshlarni ish bilan band qilgan. Mazkur mas'uliyat cheklangan jamiyati aholining kam ta'minlangan qatlamlarga moddiy yordam ham berib kelmoqda. Haqiqatan ham yoshlarimizdan 10 yoshli ish bilan ta'minladi. Hurmatli prezidentimizning talabi ham shuyna, Xudo xohlasa bundan ham kengaytirmoqchi Sardarbek. Bu ishlarni omad tilaymiz. Tadbirkorimiz o'zining tashabbuslari bilan bevosita taksi xizmatini yo'lga qo'ygan ekan. Ushbu taksi xizmatini yo'lga qo'yishi bilan birgalikda Sultondor Bekpolatovich yangilikka qo'l urmoqda. Yo'nalishsiz taksi xizmati amalga oshirilganligidan bugun tuman ahli juda minnatdor. Aholining og'irini yengil qilib kelayotgan Tulpar Transservis mas'uliyati cheklangan jamiyatining xalq xizmati yo'lidagi ishlariga omadlar tilab qolamiz. Barchamizga sir emaski, hozirgi kunda mana Qoraqalpog'iston Respublikasida qo'yin-ko'z bezori respublikamizda baliq yetishtirish, chava yetishtirish bo'yicha qator fermerlarimiz, tadbirkorlarimiz ish olib bormoqda. Hozir o'z ayni damda mana ko'p yillik ish tajribaga ega bo'lgan mana antika fermer xo'jaligi dalasidamiz. Tibbiyotda baliqning foydasi inson salomatligida tutgan o'rni katta ekanligi ko'p bora isbotlangan. Sohani rivojlantirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Yurtimizda ushbu parhezbop va foydali ne'matni yetkazib berish borasida barcha ishlar reja va belgilangan me'yoriy talablar asosida tashkil etilayotganligini ta'kidlash joiz. Mana hozir biz antika fermer xo'jaligining intensiv usulda baliq yetishtirish bo'yicha tashkil qilingan havzalasida havzalarning atrofida turibmiz. Mana shu antika fermer xo'jaligi intensiv usulda baliq yetishtirishni tashkillashtirish va bu soha bo'yicha yuqori boy tajribaga ega Qoraqalpog'iston Respublikasi sharoitiga moslashtirilgan baliqlarni sun'iy havzalarda yaratish, o'stirish, ko'paytirish
ve onu tavarını balık halatıya yetkizip satış geçe bulgan devrini öz içine aladı. Yani özü de inkubasyon sex mevcut bulup 4 yıl türdeki balık türlerini inkubasyada çıkarıp evvel çavak halatta keyin yani şu tavarını balık halatıya yetkizip geçe iş öz faaliyetini alıp baradı. Aholining baliq mahsulotiga bo'lgan ehtiyojini qoplash maqsadida sun'iy havzalarni ko'paytirish borasidagi ishlar yaxshi natijalar bermoqda. Sun'iy va tabiiy suv havzalari tashkil etib, samarali faoliyat olib borayotgan baliqchilikka ixtisoslashgan To'rtko'l tumanidagi antiqa fermer xo'jaligi dalasida ishning ko'zini biladigan fermer say harakatlari bilan bu sohani yanada takomillashtirish borasidagi ishlar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Mana shu baliqchilik sohasida yillar davomida orttirgan tajribamiz hem de bugünkü günün talebinden gelip çıkan halde bana bir yerde siz körüp durganda bana intensif havuzalarını teşkil kılış işlerini hazır bir vakti alıp bari atırpımız. Bugünkü gün geçe uruguluk çavak yetiştiremiz üzerimizde mevcut inkubasyon seyikleri şunu bilen bir gelikte balıkını kayta işlep hem de onların akalığa realizasyon kılışını hem yola koyganımız. Şunu bilen bir gelikte bana hazır bir vakti bana ahırgı yıllarda sudan ünümlü faydalanış hem de yer resurslarından ünümlü faydalanış bilen birgelikte bu körp turganınızda havuzalarını intensifleştiriş, yani balık hacmini köpeytiriş, sudan ünümlü faydalanış üçün mene bir yerde hazırgı vaxtta mene intensif havuzalar təşkil kılıngan. Bir de ötken yılı mene 4 havuza təşkil kılıngan bolsak, her bir tersi yarım gektardan. Bu adam olsa bunun her kaysında 5 tonnadan 10 tonna geçer bu an mahsulatını arışkaya eriştik. Şimdi bunu hakikaten erişimiz kalaversa bize şaraitimiz, yerinin strukturası, havuzaların tüzülüşü, bana bu kele etken drenaj suyunun esasen balıkçılık sahası için minerallarını balık için toyumlu ikenliğin nezergi an halde intensif havuzalarını yine de kenge etir için hazır vakitte iş alıp para atırpımız. Maksadımız kanadanlarda balık yetiştiriş, kooperasyasını yoluna koyuş. Üy ilgeleri bilen birgelikte mene şu balıkçılık klasterlerini hemkarlıkta kooperasyon usulunda balık yetiştirir. Hanadanlara uruguluk çavakını yetkizip verir. Hem de hanadan ilgelerine gerekli olan esvap üskenelerle bilen temirle onlarını gerekli olan okul kullanmalarını teşkil kılış. Onlarını uktuş mene şu balıkçılık sahası boyunca birlemçi malumatlarını veriş için bize de cüdekette bazı cüdekette tecrübemiz yeterli. Bugünkü günde mene şu karar esasında mene hanadanlarda balçılıkını rivajlantırış gelecekte elimizde şimdi maksat kılık koyulanımız. Aldığımızda maksat kılık koyulan bilgiyle mene yetiştirilgen çavaklarımızın köp miktarı hazırgı vaxtta fermer hocalıklarına hem kette kette şu suni hevzelerini uruguluk çavak bilen tembirlep durgan bulsak yendilikte mene bugünkü ilden başlap hanadan bay usulunda işleşke yani şu hanadanlarda uruguluk çavakını aparıp körsetip, onlarda kandı şeraitte balıkını üstürür. Hem de onlardan kandı kılıp hasıl alış boyunca birgelikte işe alıp barışını üzerimize maksat kılıp koyduk. Memleketimizde balıkçılıkını rivojlantırış yoludaki ameli sayı hareketler aholinin oksilge boy mahsulotlarga bo'lgan talabını kondirish, narx-navo barqarorligini ta'minlash ve yangi iş o'rinlarini yaratish muhim ahamiyatga ega. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.